ustoz erim safarda yurganida talog'imni berdi men idda saqlash kerakligini bilmasdan boshqa erkakka turmushga chiqibman endi nima qilsak to'g'ri bo'ladi bismillah alhamdulillah vassallotu vassallam ala va bad iddada turgan ayolni turmush qilishi bu ijmo masalasi nikohi botil ya'ni bu nikoh bo'lgan bo'lmagani bir xil ya'ni bo'lmagan bo'ladi hech qanday nikoh qilindi degan e'tibor yo'q buni darhol bu hayotni to'xtatish kerak bilgandan keyin birdan to'xtatish kerakda hozirgi uh, o'sha tekkan eridan ya'ni ajralganligi uchun o'sha bir hayz o'tguncha uh, ya'ni bachadonini bir toza bo'lganligini bilish kerak bu ayol undan keyin undan keyin avvalgi eridan uh, idda o'tiradi o'sha turmush qilguncha bo'lgan vaqtigacha uh, iddani qanchasi o'tgan bo'lsa qolgan joydan keyin davom ettiradi idda toki iddasi bitgandan keyin ya'ni bu idda Uh, hayz ko'radigan ayollarda uch hayz o'tishi ki, kerak hayz ko'rmaydigan kasal yoki yoshi katta bo'lib qolgan yoki yosh hayz ko'rmaydigan ayollar bo'lsa bular uch oy bo'ladi homilador ayollarni homilasini tug'ishi bo'ladi uh, ya'ni mana shu bilan idda o'zini holatiga qarab turib idda uh, vaqti bo'ladi idda tugagandan keyin keyin xohlasa xohlagan kishisiga uh, turmushga chiqsa bo'ladi lekin hozirgi holatda nikohi bu ijmoan bu nikohi botil deyiladi allohu alam